Ular ikki bolali bo'lsa, onalik rejimga o'tadi. Uchinchi bolada zombi holatiga. To'rtta bolali bo'lsa, yashab yurishini o'zi mo'jiza. Bolali onalar kunda faqat bir marta hojatxonaga bemalol kira oladi. U ham eshikni orqasidan mahkam ushlab turgan holatda. Ko'p bolali onaga qachon oxirgi marta dam olgansiz desangiz, pasportini chiqarib, bolasi tug'ilgan sanani ko'rsatadi. Ko'p bolali onalar bir dona tana, sakkizta quloq, to'qqizta qo'l va uzib tashlangan nerv tolalari bilan yashaydigan super organizm. Ko'p bolali ona kuniga 7 marta telefonini yo'qotadi. 3 martasi sovutgichdan, 2 martasi kir yuvish mashinasining ustidan, qolgan vaqtlari o'zini qo'lida bo'ladi. Ko'p bolali ayolning bir haftada kamida 2 marta hammadan qochib ketaman degan rejasi bo'ladi. Ammo 10 daqiqada bo'pti, faqat 1 soat dam olsam bas rejimga o'tadi. Bitta bola ayolga ona bo'lishni o'rgatadi. Ikkita bola sabr qilishni, uchta bola esa bosh og'rig'iga chidashni, bitta bola ayolni nerv tolalarsiz yashashga o'rgatadi. Ko'p bolali onani ko'rgach, voy bechora deb rahmingiz kelmasin. Ular eng baxtli, eng kuchli va eng kulgili ayollar. Biroq har bir bolaning orqasida bitta qahramon bor. U ham hozir mana shu relsni ko'rib, jilmayib o'tiribdi. Ko'p bolali onalarga jo'natib qo'yamiz.